Jizzax viloyati ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan giyohvandlik bilan bog'liq qonun buzarlarning oldini olish va unga barham berish borasida qator ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan aholi gavjum joylari, savdo va ko'ngilochar markazlari, mehnat jamoalarida yoshlar o'rtasida targ'ibot tadbirlari uyushtirilib, giyohvandlikning salbiy oqibatlari bu turdagi jinoyatni sodir etganlik uchun belgilangan jazolar tushuntirilyotir. Shu qatorda tezkor tadbirlar tashkil qilinib, qonunni buzganlar qo'lga olinyapti. Qoradori 2023 profilaktik tadbir doirasi viloyat ichki ishlar boshqarmasi hamda boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlar xodimlari hamkorligida Jizzax shahrida tezkor tadbir o'tkazildi. Shaharning Obod mahallasi hududida o'zini shubhali tutgan Ittifoq mahallasi yashovchi fuqaro boshqaruvidagi Nexia tadbir ishtirokchilari tomonidan to'xtatilib tekshirildi. 1970 yilda tug'ilgan ushbu shaxs xolislar ishtirokida tintuv qilinganida uning yonidan selofan paketga solingan marixuana topildi. Jami 151 gramdan ziyodroq giyohvandlik moddasi tegishli tartibda hujjatlashtirib olingan. Hozirda ushbu holat yuzasidan tergov ishlari davom ettirilmoqda.